Bomba! Otabekjon, Otabekjon. Hey! Gulnora xola-ku. Keling, salom alaykum. Salom yaxshimi, yaxshilik. Bormagan so'ng o'zim ko'rgani keldim. Kiring uyga. Tashqariga o'tiramiz, havuz salqin toza havoga. Xo'p, xo'p. Xola, charchamasdan keldingizmi? Ha, ish qilib taksiga o'tirib kelaverdim. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Sizni kelganingiz munosabati bilan zo'r qilib dimlama qilib beraman. Rahmat. Xush kelibsiz. Rahmat. Bismillah. Qo'ldan inon ixtiyorim, har lahza, har on olasiz. Bilmaysiz deb bildirib, jonim deya jon olasiz. Borsam uchib dardingizga, mehrimdan darmon olasiz. Borsam uchib dardingizga, mehrimdan darmon olasiz. Yolg'iz yurak bag'rimni emas, o'zimni inson olasiz. Bir gaplashish xumorim bor, qachon bir mehmon. Yolg'iz yurak bag'rimni emas. Otabekjon, nima qilasiz tashvish qilib ovora bo'lib? Necha yilga bir kelibsiz, ey? Nima tashvish qilamiz? Ha, rahmat, rahmat. Seni jonu dildan sevaman vatan, juda kengdir bag'ring, bunchalik sening go'zalligingga lolman, beraman tan, senga fido bo'lsin jonu jahonim, ko'zimning qarog'i O'zbekistonim. Xolajon, ovqatimiz ham tayyor bo'ldi. Bir tuzini tatib ko'rasiz. O, mazali bo'libdi. Rahmat, Otabekjon. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling, baraka toping. Manikiga borsangiz, yoshligingizni yaxshi ko'rgan halva etarizdan pishirib beraman. Oling, o'zingiz ham yeng, mazali bo'libdi.